الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن. Endi 36-chi oyatga keldik. Alloh taolo aytibdiki: Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Alloh taolo o'zini poklab aytibdi. Subhana. Alloh barcha ayb va nuqsonlardan pok bo'lgan zot. Allazi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu. Pok bo'lgan zotki barcha narsani azvaj qilib yaratdi. Juft-juft qilib yaratdi. Subhanalloh, buni qarang. Yer undiradigan narsalardan, odamlarning o'zlaridan va yana ular bilmaydigan narsalardan iborat barcha juftlarni yaratgan Allohga tasbih aytilur. Pok Alloh taolo deyapti. Bu oyatning go'zalligini qarang. Alloh taolo aytayaptiki, Subhana الذي خلق الأزواج كلها كلها degani arabchada barcha narsa istisno yo'q aksarihim esizdami oyatni boshida aksarlari ko'pchiligini antonimi nima bo'ladi dedik ozchiligi ha aksari demadi Alloh taolo kullaha barcha narsalarni Alloh taolo zavji juft juft qilib yaratdi ular biladigan deyapti va bilmaydigan narsalardan o'z nafslaridan boshlab O'z nafslaridan, ha, bizlar zavja masalan, erkak, ayol, plus minus, asos svetlar ham plus minus, xohlagan narsa, nabototmi, koinotmi, hatto tog'lar, hatto tog'larmi, jonli, jonsiz barcha narsa juft qilib yaratdi Alloh taolo. Ha, juft qilib yaratdik deyapti. Ular biladigan va bilmaydigan narsalardan. Qiyomatgacha nima keladi, biz bilmaymiz. O'sha biladigan, u bilmaydigan unlimited yo'g'i. Hamma narsa juft. Bir kishi turib biologiyani o'qigan bo'lsa, meditsinada o'qigan birodarlar bo'lsa, agar aytishi mumkinki, amiba, aslida amiba deyishadi, sel, nima deydi, hujayra. O'sha bittagina hujayra u aslida. Uni yaqinda kashf qilishdi, uning jufti yo'q. Ha? Uning jufti yo'q. Yo, sen aytayapsanki, barcha narsa juft-juft qilib yaratgan deyapsan. Amibani topishdi meditsinada, biologiyada. U bitta hujayra, uni jufti yo'q. Desa, agar ilmimiz bo'lmasa agar ya ajablanib qolishimiz mumkin. Haqiqatan mana juft deyapti lekin bu bitta narsa. Xo'sh, azvajni boshqa ma'nosi bor. Azvaj degani bir narsadan bog'liqlik, ya'ni bog'liq. Masalan, bir jamoat ham azvaj bo'lishi mumkin. Uchta narsani Alloh taolo Qur'onda azvaj deyapti. Misollar ko'p, faqat ikkita bo'lishi shart emas. Mazmuni bir narsaga bog'liqligi bor. O'zidan o'zi hayotga nima emas, qodir emas. O'sha amiba ham agar biologiyani o'qigan bo'lsa, amiba ham bir hujayradan chiqqan u aslida. Hujayradan qoldig'i u. Hujayrani qoldig'i bitta bo'lib qoladi. Qarang, lekin o'sha bir narsaga bog'liq u. Azvaj u. O'zidan o'zi bo'lmagan. Yakka yagona ahadun samad, Alloh. Alloh subhanahu va taolo bir o'zi faqat ahad. Qolgan barcha narsa biz biladigan, bilmaydigan u juft. Alloh taolo juft yaratdik deyapti barcha narsani. Bu ham mo'jiza aslida. Bu hozir ha deyapmiz, lekin bir 200 yil oldin bu narsani bilishmagan ko'pchilik. Nabotot olamida, tog'lar olamida, koinotda bu narsani bilmagan. Har bir koinot, har bir planetada jufti bor o'zini, kometasi bor. Ha, kometa aylanib yotadi. Hali kelamiz, Alloh taolo aytayapti buni haqida inshaalloh. Subhanalloh, endi bu bir science juda ham chuqur masala bor. Matter and antimatter. Eshitganmisizlar? Metr bor fizika qoidasida. Metr and antimetr. Hatto man ojiz qolishim mumkin buni tushuntirish uchun. Bir narsani borligi, masalan, deyapti ular. Masalaga linkni yuboraman. Masalan, koinotni borligini, uni antimetri bo'lishi kerak. Xuddi o'shanga o'xshash yer bo'lishi kerak. Lekin u ko'rilmaydi. Agar ikkovi jamlanganda edi, portlab ketardi dedi. Fizika qoidasi bor-da bu yerda. Shuning uchun u narsa bor, lekin yo'q. Endi shunaqa gap. Bor, teoriyada bor aslida. Usiz bo'lmaydi deyapti. Hayot bo'lmaydi, fizika qoidasi bor. Metr and antimetr bo'lishi kerak. Lekin u ko'rinmaydi. Alloh taolo shuni yashirgan. Buni Paul Dirac degan fransuz olimi
o'sha Nobel mukofotini olgan, shuni kashf qilib 1933-yil tushuntirib dokazat qilib bergan. Lekin u masalan tangible emas, ushlaydigan narsa emas, ko'radigan narsa emas u. Fizika qoidasi bor shunaqa. Hatto Alloh taolo aytayapti-yu, siz biladigan, bilmaydigan dedi-yu. Endi hozir bu bittasini bildik biz. Subhanalloh deyishdi, bu ajib mo'jiza bu. O'sha payt Nobel mukofotini berishdi bunga. Hujjat qilib formulaga tushuntirib berdi bu narsani. Lekin u ko'rilmaydi. Endi nechta u nechta planetalar bor, qancha subhanalloh galaktikalar bor, keyin Milky Way bor. Ana shu hammasi metr va antimetr bilan. Subhanalloh, ajib bu. Yana boshqa oyat aytayaptiki, "Va min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun." Va barcha narsani bizlar yaratdik, zawjayni, ya'ni bo'yna juft-juft, la'allakum tadhakkarun. Shoyatki sizlar tadhakkarun degani fikr yuritsalaringiz, deyapti Alloh taolo. Ana endi 37-chi oyatga keldik. Alloh taolo aytayaptiki, va ayatul lahumul laylu naslakhu minhun nahara fa idahum muzlimun. Tun ham ular uchun qudratimizdan bir alomatdir. Kecha tun ular uchun, sizlar uchun bir alomat, oyat, mo'jizadir. Biz undan kunduzni sug'urib, shilib olarmiz. Shilib olishimiz bilan birdaniga ular zulmatda qolurlar. Ana endi birinchidan kechani aytayapti Alloh taolo. Kecha Alloh taoloning mo'jizalaridan. Qani kim dunyoda qaysi dirjava ayta oladiki, biz kechani hozir keltira olamiz sizga? Qaysi qudrat bilan, qaysi kuch bilan insonlar o'zini bir ilohlikka olib chiqaryapti o'zini, bizga sig'inaslar deyapti. Qani kechani olib kelinglar qani. Dunyo to'plansin, jin, ins, farishtalar to'plansin, kechani keltira olishmaydi. Kechani deyapti Alloh taolo mo'jiza qilib berdik sizlarga va u kecha al-laylu naslahu minhun nahar, kunduzdan shilinib oladi deyapti. Naslaha degani aslida arab tilida masalan qo'yni terisini shilasiz u. Shilishni salx degan. Ana shu terminni ishlatyapti Alloh taolo. Sekinlik bilan shiladilar u terini. Alloh taolo aytayaptiki, kunduzni kechani keltirayotganda sekinlik bilan shilib olamizda, sekinlik bilan olamizda, keyin ular zulumatda, ya'ni o'sha zulumatda qoladilar. Ana shu yerdagi termin shunaqa bir nimani anglatadiki, Alloh taolo aytmadi, yo qilmadiki, tafakkur qiling, kunduz yuribsiz-u, bum, qorong'ulik bo'lsa birdan. Birdaniga bo'lsa, hamma shok qolib, hamma hayratda qolib, qo'rquv shunaqa bir narsa bo'lardi. Hikmati borki Alloh taolo sekinlik bilan qiladiki hamma tayyorgarlikni ko'rsin. Hayvonlar, hatto hasharotlar ichiga kirib ketadi uyiga, taomlarini, bolalarini chaqiradi. Hikmatlari ko'p. Ana shu naslaha deyapti, oyat bor bu yerda. Birdaniga qilmadik. Shilib sekinlik bilan kechani tushirdik, keyin ular zulumatda qoladilar, deyapti Alloh taolo. Alloh taolo 38-chi oyatda aytayaptiki, والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Quyosh tinmay o'z qarorgohi sari sayr qilur. Bu qudratli va bilimli zot Allohning o'lchovidir. Subhanalloh. Qarang, tafakkur qiling. Kechani haqida gapirdi. O'shani kunduzi qanday kechaga o'tgani haqida, endi quyosh haqida gapiryapti. Bu alohida mo'jiza, alohida fan bu. Bizlar bu tafsirni o'tdik, quyosh haqida bitta dars o'tdik. Quyosh haqida bitta tarixdan qanday, nima, subhanalloh, o'sha greklarda filosoflar bo'lgan, ular juda aqli shu narsalarni ishlab, filosofiyada juda nima bo'lgan. Keyin hujjatlashgan, o'sha paytda ular aytishganki, quyosh yer atrofida aylanadi degan teoriyani chiqarishgan. Bu keyinchalik ham shu bir 600 taqriban 700 yil oldin shu fikrda bo'lgan. O'sha Yevropa. Quyosh yer atrofida aylanadi degan fikrda bo'lishgan. Lekin Alloh taolo 1400 yil oldin aytayaptiki, "Va shamsu tajri li mustaqarril laha." Buni qarang. Va shams, ya'ni quyosh o'z o'qida
aylanadi. Keyin li mustaqarri degani bir joyga qarab borishini aytiladi. Quyosh bir joyga qarab boryapti. Bundan tashqari bu yerda boshqa suralarda borki, ida shamsu kuvvirot deydi Alloh taolo. Ida shamsu kuvvirot degani ko'pgina oyatlarda Alloh taolo quyoshni aylanishiga ishora bergan. Ba'zi paytda ochiqdan ochiq, ba'zi paytda kuvvirot degani masalan qarang. Aslida kavara degani, kavara yukavviru sallani urashni kavara degan. Ana shu terminni Alloh taolo quyoshga ishlatyapti. Ida shamsu kuvvirot degani qachonki vaqtiki quyosh o'ralib to'xtab qolganda, motor to'xtaydi-yu, qiladi-yu, qiyomatda. Qachonki o'sha quyosh motorday aylanib-aylanib to'xtab qolganda, qiyomatning alomatlari. Buni aylanishini Alloh taolo allaqachon aytib qo'ygan. Ida shamsu kuvvirot deb o'sha sallani aylanishini shu yerda keltiryapti. Umuman faqat sallani biror narsa aylanganda kuvviru yukaviru degan shu narsani. Nafaqat bu o'z o'qida aylanayotganini aytayapti Alloh taolo. Boshqa oyatlarda yer atrofida aylanayotganini ham aytayapti. Bu yaqinda bir 200 yil, taqriban 200 yil oldin bilindi bu narsa. Ana endi buni qarang. Li mustaqarri laha degani ana shu barcha aylanayotgan koinotlar, quyosh bo'lsin, yer bo'lsin, hozir oy haqida gapiradi. Oy ham aylanayapti unaqasiga, kometalar unaqasiga, hammasi ana shu aylanib yotibdi, bir-biriga teginmaydi. Shunaqa millimetrlardan o'tib ketadi yonidan, lekin teginmaydi subhanalloh. Agar tegib ketsa edi, barbod bo'ladi. Agar oy masalan tafakkur qiling, Alloh saqlasin, oy kelsa biron tegib ketsa yerga, bo'ldi, yer tugadi degani. O'sha kometalar hatto ba'zilari tegadi, boshqalarga zarar yetkazmasdan tegadi. Alloh taolo shuni amr qilgan. Tegib yo'q bo'lib ketadi. Lekin agar amr qilsa-yu, o'sha soat bor, soatning tishchalari bor, tishchasidan bittasi sinsa agar, soat qanchalik Rolex bo'lmasin, u befoyda u. Shundaymi? Sindi u. Xuddi shunday hammasi o'z o'qi atrofida aylanib yotibdi. Ana endi buni yaqinda hozir bilishdiki, mana buni qarang. Barcha koinot ham deyapti, quyosh ham deyapti, li mustaqarri laha degani bir joyga qarab yo'nalayapti. Hammasi endi. Hammasi o'z o'qi atrofida aylanayapti va hammasi bir joyga qarab to'xtaydi deyapti. Bir joyga borib to'xtaydi. Endi buni science, modern astronomy, mana o'qib beraman. Modern astronomy confirms that the solar system is indeed moving in space towards a point situated in the constellation of Hercules Alpha Lyrae, whose exact location has been precisely calculated and given the name the solar apex. Hozir modern, ya'ni zamonaviy astronomiya shuni tasdiqladiki deyapti. Barcha solar sistema bor-ku, barcha solar sistema haqiqatdan bir-biri o'qida aylanyapti-yu va ular hammasi go'yoki bir kemaga o'tirgan kema o'sha nimaga sayohat qiladi-yu joyiga boryapti. Xuddi o'shanday ana shu koinot hammasi bir joyga qarab boryapti. Ha, boryapti. Shunday boryapti hammasi va o'sha joyni Hercules Alpha Lyrae degan joy nom bergan va o'sha joy hatto taqriban bular aytishadiki, Alloh alam bir necha yildan so'ng o'sha joyga borib quyosh to'xtaydi-da tugaydi deyapti. Qiyomat qoyim bo'ladi. Ana shu jumla li mustaqarri laha degani joyiga borib to'xtaydi deyapti Alloh taolo. Ajib, mo'jiza bu. Xo'sh, demak, the solar apex degan o'sha joyga barcha quyosh va undagi atrofidagi narsalar borib to'xtarar ekan, buni Alloh taolo Qur'onda aytyapti. Mo'jiza bu. Zalika taqdirul azizil alim. Ana o'sha aziz va alim sohibi bo'lgan, alim bo'lgan zotning taqdiriga moslab. Buni yozib qo'ygan allaqachon. 50 ming yil oldin bu koinotni yaralmasdan oldin Alloh taolo aytayaptiki, biz yozib qo'ygan bu narsani hammasini. Zalika taqdir, taqdirni bilamiz. Al aziz, Alloh taoloning ismlaridan boshida o'tdik. Ha? Al aziz izzat sohibi bo'lgan, al alim ilm sohibi bo'lgan zot tomonidan taqdir qilib qo'yilgan allaqachon. Subhanalloh. Ajib bu. Ana endi aqidaviy masalaga kelyapmiz. Bu lekin juda ham nima deydi? Ba'zi insonlarni iymonini titratadigan, iymoni zaif bo'lsa agar insonni shu hadisni o'qib iymoni titraydi. Alloh taolo saqlasin bunaqa narsalardan, lekin buni ilmini olish kerak ekan. Qarang,
Bu hadis İmom Müslim'de kelgan. İmom Müslim'de kelgan hadis qanaqa hadis? İmom Müslim'de kelgan hadis sahih hadis. Uni aqlga to'g'ri kelmasa agar, o'zi o'qiymiz-da buni. Taslim bo'lamiz-a? Aqlga solmaymiz. Yo'q, aqlga ko'rmayapti-ku, demaymiz. Shundaymi? Xo'sh, qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Zar radhiyallohu anhu ga aytadilar. Rasul sollallohu alayhi vasallam so'radilarki Abu Zardan: "Ey Abu Zar, sen bilasan mı bu quyosh botgandan keyin qayoqqa boradi?" deb so'radilar. Abu Zar aytdilarki: "Vallohu rasuluhu a'lam." Ya'ni Allohu rasuli bilguvchiroq. Men bilmayman. Rasul sollallohu alayhi vasallam aytdilarki: "Albatta, shak shubha yo'qki, quyosh botgandan keyin Alloh taoloning arshi ostiga borib sajda qiladi." Quyosh Alloh taoloning arshi ostiga borib sajda qiladi? Ajib. Masalan, biz bilamiz quyoshni, shundaymi? Quyosh joyida turibdi, aylanadi. Qanaqasiga? Bizga ko'rinmasa-ku, lekin u turibdi-yu. Qanday qilib arshni ostiga borib quyosh sajda qil? Sajdaga kalla bo'lish kerak, peshona bo'lish kerak, qo'l birish kerak. Qanday qilib sajda qiladi degan fikr kelishi mumkin siz bizga. Lekin bu hadis sahih hadis. Muslimda kelgan. Ana shu dedim-ku, iymonni titratadigan, iymoni zaif bo'lsa agar, qanaqa hadis bu deydi. Aqlga to'g'ri kelmayapti, bu sayinsga bu hech qanaqa aloqasi yo'q deydi. Lekin buni qarang. Allohning arshi ostiga borib sajda qilgandan keyin bir muddat turgandan keyin unga aytiladi-da, tur va joyinga qayt. Alloh taolo aytadi: "Tur va joyinga qayt." Va quyosh qaytib o'sha botgan, ya'ni o'sha aksi tomonidan chiqadi. Ya'ni qaytib chiqadi quyosh. Hadisning davomida aytadilarki, quyosh shunday silliqlik bilan, shunday insonlar ilg'anmasdan yana qaytib joyiga kelib, yana quyosh chiqadi, deyaptilar. Va o'sha botgunga qadar va har kecha botsa agar, yana qaytib Allohning arshiga boradi-da, sajda qiladi va unga Alloh taolo yana tur, qayt deydi, yana joyiga kelib, odamlar ilg'amaydigan, deb bu jumla bor shu yerda. Odamlar uni ilg'amaydigan paytda qiladi bu narsani, deyaptilar. Shu voqea bo'ladi-bo'ladi-yu, oxirida unga aytiladi, bo'ynagi quyosh joyiga bormaydi. Quyosh o'z joyidan chiqmaydi, ya'ni. Qarang, shu kelgan jumlada endi tarjimasi mumkin g'alatiroq, chunki birdan tarjima qilyapman, o'zbekcha tarjima yo'q. Asl joyidan chiqmaydi-da, boshqa joydan chiqadi degan mazmun kelgan. Keyin sahobiy so'ragan: "Bu qachon bo'ladi? Qachon bu sodir bo'ladi?" deganda, qachonki insonlar iymoni qolmay, razillashib, fisqi giriftor bo'lib, fosiq bo'lib, kufr bo'lib ketgan paytda, o'sha paytda quyosh boshqa joydan chiqadi degan, qiyomat, ya'ni qiyomat qoyim bo'lgan paytda. Ana endi bu haqida mana shu modernistlar bor, yana shunaqa bir toifalar bor, islomni aql bilan moslashtirib gapiradigan toifalar chiqqan. Shunaqa hadislarni o'qiydi-yu ular. Masalan, Zubob pashsha hadis gapirdi-ku, pashsha haqida, yo quyosh mana shunaqa hadis haqida, yo bir aqlga to'g'ri kelmaydigan hadislarni o'qsa agar, ular inkor qilishadi yo mazmunini burishadi ko'pincha. Yo bu aqlga to'g'ri kelmaydi deydi. Aqli uni noqis aqliga to'g'ri kelmagani uchun o'sha hadisni, oyatni inkor qiladi ular bemalol. Lekin bular inkor qilib necha yillardan keyin bu narsalar tasdiq qilingan, fan isbotlab bergan. Yana aytamiz, eshitmaganlar bo'lsa agar, pashsha haqida ular xuddi shunday kulishgan. Bu qanaqa hadis deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar o'sha pashsha avqotingizga yo suyuqligingizga tushsa agar, u bir qanoti bilan tushadi degan. Ikkita qanoti bor. Bitta qanotida zahar doim, virus, ikkinchi qanotida antivirus bor. O'sha bir qanoti bilan tushadi, zahari bilan. Keyin tushgandan keyin uni bottiringlarda, avqotlaringizga olib tashanglarda, xohlasalaringiz yenglar, ichinglar degan. Bottiringlar degan jumlani ular aqliga sig'dirmagan. Qanday qilib o'sha razin pashshani, o'sha go'nglar yuradigan pashshani u kishi bottiringlar deyaptilar. Bu nima u? Zarar u. Zarar degan. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, birida virus bor uni, ikkinchisi antivirus bor. Uning virusini faqat o'sha boshqa qanotidagi antivirus o'ldira oladi. Boshqa hech narsa o'ldira olmaydi. Shuning uchun bottiringlar deyaptilar. O'sha paytgacha bular aqli sig'may kelgan edi.
kulib kelgan edi. Xuddi mana bu hadisga o'xshab. Qanday u quyosh sajda qiladi, keladi, turadi. Lekin fan o'sha Amerikada chiqqan bu fan, men o'zim o'qiganman. Bu statiya bu. Chiqarishdi mana shu asrda. Ki haqiqatan faktlar bilan ko'rsatyapti, mikroskoplar bilan haqiqatan pashada virus bor, antivirus bor. Va o'sha virusni boshqa narsa o'ldira olmaydi. Faqat pashani boshqa qanotdagi antivirus o'ldiradi. Bu hadis oddiy sodda qilib shunday qilinglar degan. Bu kulguli bo'lsa ham Rasul sollallohu alayhi vasallam bizni o'ylab qiyomatgacha ummatlarni o'ylab shunday qilinglar degan. Xuddi shunga o'xshash qanaqadir hadis keladi-yu, bizni aqlimizga mos kelmasa taslim bo'lish kerak. Sami'na va ato'na. Eshitdik va itoat qildik. Bo'ldi. U aqlimizni kissaga solib qo'yamiz. Kerak emas u aql bu yerda. Mana shu Alloh taoloning mo'jizalaridan qarang. Shu yergacha to'xtayligida savollaringiz bo'lsa agar inshaalloh qo'ldan kelgancha savollarga javob berishga harakat qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdik va nashhadu an la ilaha illa ant va nastag'firuka va natubu ilayk. إن كان ما ضمت بينك إيه